Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan avtomobil yoki avtomobil agregat texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Biz texnikalaringizni YouTube'ga OLX kafelimizga reklama qilib beramiz. Mana endi birin-ketin sotiladigan texnikalar bilan tanishsak, bizda sotiladigan texnikalar mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ80 traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning holati a'lo darajada, hamma joyi soz holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz, bexarajat texnika. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 60 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Manzil Surxondaryo viloyati Sherobod tumanida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib akamizdan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz Farg'ona viloyatining Bog'dod tumanidan bo'ladi. Bu mini traktorimizning holati a'lo darajada, hamma joyi nahadi, to'rtta baloni yangi. Motorlari komplekt remont bo'lgan, hech qayerda aybi yo'q. Olasiz, ishlatasiz, bexarajat texnika. Qo'shimcha agregati puliga ham qo'shib beriladi. Narxi keladigan bo'lsak, narxi komplekt 3200 dollar, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, texnikani ko'rsinlar, ustida bafurcha savdolashamiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan agregatimiz Xorazm viloyatidan bo'ladi. Bu agregatimizning holati a'lo darajada, hamma joyi soz holda. Bexarajat agregat, olasiz, ishlatasiz, narxi keladigan bo'lsak, narxi 20 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Agregatni ko'rsinlar, ustida savdolashamiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Qiziqishlar bo'lsa, bu agregatga marhamat, yuqoridagi raqamga bog'lanib akamizdan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like va podpiska bosishni unutmang. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz Buxoro viloyatidan bo'ladi. Bu LTZ60 traktorimizning holati a'lo darajada. Hamma joyi soz holda, deyarli og'ir mehnat qilmagan texnika. Olasiz, ishlatasiz, bexarajat texnika. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 43 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, texnikani ko'rsinlar, ustida bafurcha savdolashamiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Mana shu traktor sotiladi. Qora motor qo'yilgan. Akkumulyator statori bor. Eshigi ham bor, kapoti bor. Yaxtiyada moy chiqqan, yurib turgan traktor. Navbatda o'ylari. Eski balonni. Bu baloni yangi. Qo'shib berishga mana eski motor ham turibdi, komplekt nasos apparatlari ichkarida turibdi, kulishtul hamma narsasi bor, komplekt. Kapota. Motor. Seli motor turibdi ham. U ham yuradi. Faqat shu vali 3-chi remont, keyin polimer shaybasi yelib ketgan, o'shani olib tashadik. U qilib chiqish kerak, yuradi. Kollektor-kollektorlar, mana eski lanjironlar svarka bo'lib yotibdi. Yangi lanjiron qo'ydim ikkita traktorga.
3 korpus plüge var mı ne? Çizili. Çizildi. Tileşkası. Balon, ilk de balonu eski. Lisi yu. Yaşı yarab tuttu. İlk de balonu yenge bu. Klasem yenge koyulu ben. Ağdarışlar amması yaksa ramalar bütün sıvarka yok. İçleri. Sitkası yok. Anaştırışı. Komplekt 90 milyon kamı var gelişemiz. Biz navbatdagi sotiladigan texnikamiz Andijon viloyati Buloqboshi tumanidan bo'ladi. Bu mini traktorimizning holati a'lo darajada, hamma joyi soz holda, balonlari yangi. Oldi ham tortadi. Bu traktorimiz kamplik. Chizil, omoch, kesak maydalagich, freza, sabzi va chizmak kavlagichi bilan qo'shib kamplik sotiladi. Bu texnikamizning holati a'lo darajada, narxiga keladigan bo'lsak, narxi kamplik 60 million so'm. Yani hem az moz kamı var, kızıkışlar bulsa marhamat yukarıda görünüp durgen rakamına bağlanıp bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini akamizning o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin.